barchangizga rahmat, qimmatli vaqtlaringizni ayamasdan konsertimizga tashrif buyuribsizlar. Rahmat, xudo xolasa sizlar bilan bugun bir ajoyib konsertni guvohi bo'lamiz. Sizlar uchun toza qo'shiqlarimiz, sho'x-sho'x qo'shiqlarimiz bilan konsertimiz zo'r o'tiramiz, xudo xolasa. Bir qarsaklar bo'lib tursa, qarsakni ayamay yurib tursanglar, zo'r-zo'r qo'shiqlarni sizlarga aytib beramiz. Endi hozir qo'shiqimiz buyuk marhum ustoz Otajon Xudoshukurovning qo'shiqlaridan ijod qildik. Yangi yo'nalishda. Shundan aytib beramiz sizlarga. Bir qarsaklar bilan qo'llab tursanglar, kamchiligi bo'lsa oldindan uzrli. Endi ustozning qo'shiqini o'yin yo'liga solib ijro qildik. Otraman, otraman.